oksidlanish qaytarilish oksidlanish daraja o'n ikkinchi test xrom va oltin gugurt birikmalarida necha xil umumiy oksidlanish darajani namoyon qiladi demak xrom metal bo'lgani uchun noldan boshlaymiz nol plyus ikki plus uch plyus olti oksidlanish darajalarini namoyon qiladi demak oltin yugurt metal mas, minus oksidlanish darajasi ham bo'ladi minus ikki eng kichkinasi 0 plyus to'rt plyus olti oksidlanish darajalarini namoyon qiladi endi umumiylari qaysi umumiylari demak 0 demak plyus ikki yo'q demak plyus olti bor 0 va plyus olti demak umumiy oksidlanish daraja ikkita umumiy e, ikkita oksidlanish darajalari umumiy 0 va plyus olti demak 2 degan javob olishimiz kerak bu d variant bo'ladi